Delimusdan shu ustimdagi obrazimni 245 ming so'mga sotib ola olasiz desam, ishonasizlarmi? Qizlar, naqd тройка mizni Dilmus barcha filiallarida 245 mingga olsanglar bo'ladi. Ichidan bazaviy futbolkasi bo'ladi, yubkasi bo'ladi, ustidan yubka pidjaki bo'ladi. Bilasizlarmi, jinsi materialli eng yupqa, eng badanga yoqadigan varianti bor-ku. Uchirib sotganmiz buni shimli двойка lardan. Aynan yubkali variant so'rashganligi uchun hozir ro'mollarimni to'g'irlab sizlarga ko'rsataman. Тройка larimizni 245 ming so'mdan super narxda chiqardik. Nimaga bunaqa arzon chiqaryapsizlar, bunaqa sifatli narsaga deyishinglar mumkin. Biz faqatgina xalqqa duosini olmoqchimiz. O'rtoqlar, mana futbolkasi ham качественный, yubkasida cho'ntaklari bor, atirgulli qilib ishlangan, ustidagi pidjaklari ham shunaqa yupqa. Ichidan futbolka kiyib, pidjakini kiygan taqdiringlarda ham bunaqa issiqlarda isib ketmaysizlar, chunki badaninglarga yoqadigan jinsiylardan sizlarga ko'rsataman. Gullarini ko'ringlar. Faqat farqi gullarida, o'rtoqlar, mana yaqindan ko'rsataman. To'rt xil varianti bor: mayda gulli, yirik gulli varianti bor, rangi boshqacha varianti bor. Manimcha, siz 245 ming so'm evaziga bunaqa komfort aniq boshqa joydan sotib ola olmaysiz. Aynan Dilmusni barcha filiallaridan, mana man sizlarga aytaman, barcha filiallardan shu тройка mizni bugunoq xarid qilishga ulguringlar. Bizda bo'lsa yangi shunaqa новинка lar chiqishda davom etyapti.